Ko'zingga qaramaysan, topolamassan. Bo'lsin, kelyapsanmi? Nima qilasan Sabina? Zo'b arzimagan narsaga. Yaxshimisan? Yaxshimisan. Ovqat ketdi-yu. Как раз vaqtida keldi, заказ endi roqda keldi. Birimiz bolalar hozir. Sen chaqirdingmi buni? O'tgan safar aytgandim men senga chaqirmagin uni deb. Qo'ysenchi bunaqa gaplarni, bu ham yoshidan katta bo'lgan o'rtog'imiz-ku. Bu safar ham biz pul to'laymiz bunga. Yo'q, hali shunaqami? Men undan uni pulni olib qo'y. Do'stimiz haqida bunaqa gaplar gapirmagin boshqa. Bola yemadilarmi, olib turmabsizlarda. Ha, qo'yaver, senga kelguncha odam go'shtini yeb tur deydi. Qanaqa odam go'shti? A, keyin aytib beraman. Qani boshladik. Bola Global Burgerni fast foodlariga gap yo'q. Тем более mana 80 santimetrli lavashga yomon besh ketdim bor. Mazasi ham zo'r ekan. Man zo'r. Bola maza qildik-a. Tururdik endi bo'lmasa. Bola to'lab qo'ydim shu yerda. Bugun oyligim chiqqandi. Biz senlarni o'tiramiz deb. Ajala oshcha pul berib yuborishdi. E? Bo'ldi, Qanchalik bo'lgan ajala? Zo'r bo'ldik-a? Global Burgerga ketib qolamiz, istadi. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling.